Mana bu polvon O'zbekistondan, O'zbekiston bayroqlarini ko'klarga ko'targan. Ilyos polvon. Hoji Akbar polvon tojikistonlik, chorvoqlik, istaravshanlik. Bu ham Tojikistonni komandasini oldida yuradi. Ikkoviga, azizlar, bir avtomobil. Qarsak, qarsak. Qarsak. Men zamoning. O'g'ri. Belim og'riyaptimi? Ketmon chopib pul topganim yo'qku, ayting. Ortiq Jikchan, ha, taxallusi Ortiq Jikchan. Ortiq Hoji avtomobillari. Rahmat. Aka, sog' bo'ling. Amin. Allohu akbar. 500 somon. 500 somon. Hozir, shoshmang, shoshmang. Ey, ey, asta, ey. Ey, bo'ldi. Azam polvon Andijondan. Amin. Allohu akbar. 500 somon. 500 somon. Hozir, shoshmang, shoshmang. Ey, ey, asta, ey. Ey, bo'ldi. Azam polvon Andijondan. Navruz polvon Qo'ratepadanmi? Ikkoviga 500 somon, bir gilam. Amin, Allohu akbar. Baxti. Haymi? Ha, yigitlar, qo'llaringmi? Ha, yigitlar. Xalqimiz zo'r kurash o'tdimi? Bir duo qilaylik, polvonlarni o'qilinglar. Mana shunday yaxshi kunlar bo'laversin Chorvoqda. Amin. Allohu akbar. O'q polvonlarni. Beqolib polvonlarni. Hoji Akbarning puli qancha edi? Hoji Akbarning puli qancha edi? 1800 bir bir avtomashina Hoji Akbarga 1800 somon o'rtoqlar. Halol etibdi Hoji Akbarni o'qiring. Aylantiring. Firdaus, hay Firdaus. Tabrik, tabrik.